Necha yil buni aka? 2015-yil ishlab chiqarilgan Jeng Ramiz. Xo'p, mexanikasidan. Xo'p, rangi qizil mana ko'rib turibsizlar. Chiroyli qilib olsizlarga obzor qilib. Bo'la oladi. Ha, til narxi. Mana aka, siz kanalingizda 8200 deyapsiz. 77ga beradi. 77ga berib yuborasiz. Aka, necha yil buni? 20 yil. Kraskalari toza. Yil 12. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Lacetti Gentra qilingan 2012-yil ishlab chiqarilgan tozaga Gentra qilingan ekan do'stlar. Chiroyli qilib olsizlar. Propan gazlari bilan mana Nexia 1 ishqbozlariga Andijon mashina bozoridan Tiko puliga. Xo'p do'stlar, Nexia 2 ishqbozlariga 2014-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 biz mana ko'rishingiz mumkin Andijon mashina bozoridan. Biri 6 mi yo so'nsimi bu? Hurmatli obunachilar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 biz. So'ng xo'p, hurmatli obunachilar, Spark ishqbozlariga necha yil buni hoji tog'a? 2011 koreyski motor, pult bora? Bu avtomatmi? 2015 avtomat, stalnoy rangda. Kraskasi bormi? Sizlardanmi? Bizdan aka. Aka nima bo'ldi? Necha yil buni aka? 12. 2012. Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz. Andijon mashina bozoridan yakshanba bozor xudo xolisa. Xo'p, Gentralardan video qilib tayyorladik do'stlar. Lacetti Gentra qilinganlardan oldik, Sparklardan oldik, qo'ldan kelgancha Nexia 1, Nexia 2 lardan oldik, qo'ldan kelgancha Tiko puliga do'stlar Nexia 1 olganman. Ko'rasizlar, uni ham xudo xolisa 2,5 ming kami bor deyishdi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, yurishtirishlari zo'r ekan xudo xolisa. Sparklardan oldik do'stlar. Hammasidan oldik. Like bosib, qo'llab-quvvatlab obuna bo'lmasdan ko'rayotgan ukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlar iltimos qilamiz. Like bosib, kommentariyga o'z fikrlaringizni qo'yishingiz mumkin. Bozor xudo xolisa mana yakuniy yakunlab bo'lyapti. Iloji boricha shu hamma mashinadan oldik, bilmayman, bir 7-8 qism olib bordik xudo xolisa. Bugun erta chiqarib yuborishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz? Tanangizdagi ortiqcha gijja, parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi? Gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz? Jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligingizdagi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyada Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida metrocha dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Xo'p do'stlar, Gentra ishqbozlariga necha yil buni aka? 2015-yil ishlab chiqarilgan Gentramiz. Xo'p, mexanikasidan. Xo'p, rangi qizil mana ko'rib turibsizlar. Chiroyli qilib olsizlarga obzor qilib, qo'limizdan kelgancha ma'lumotlarni beramiz. 2015-yil 132 ming yurgan. Xo'p. Birmi pozitsiya bunda? Bir konditsionerligi. Abezi yo'qmi? Abezi yo'q. 4-chi paketini propan ochib bering, bitta qo'lda ocha olmadim. 4-chi paketini propan, konditsioner bor. Xo'p, motor holati hali ochilmagan motori. 48 talik propan. 48 talik propan. Bağlı holati salonga keladigan bo'lsak 8200 poliklarimiz, stokalari, patolog, magnitofon. Propan tagida. Sumkami aka mashina? Masha qozonda o'zimi? Qozonda o'zi shunki. Tanirovkaga ruxsatlari bor aka. Ruxsati bor? Ruxsati bor. Magical pult bor, Pioneer magnitofoni bor. Magical pult, Pioneer magnitofon, tanirovkaga ruxsati bor. 4-chi paketlini 48 tali propan, gen beramizmi aka? Genni 1 yilgacha beramiz. Ha, 1 yil muddat qolganmi? Yo'q, 1 yilgacha beramiz genni. Avto nomer kerak. Ha. Nomer kerak edi sizga? Ha, 1 yilgacha gen beramiz. Bo'la oladi.
А, til narxi. Narxi aka, siz kanalingizdan 8200 deyapsiz. 77 ga beramiz aka. 77 ga berib yuborasiz. Telefon nomeringiz ayting. 90 145 70 00 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin akalar. Bozoringizni bersin. Aka necha yil bilan? 20 yil. Kraskalari toza. 4-chi pakelini gazlari bor. Tanir o'tganmi bu? Ha. Ruxsatlari bor-a? Gap yo'q. Yurgani qancha dedingiz? 100 ming kilometr yurgan. Archa balonlar qo'yilgan. Pult bor. Pakelini bor, gaz. Kondisioner, ABS bor. Gentra shkozlariga mana Gentramiz do'stlar. Shumkami? Polnisti shumka. Poli do'stlar, salon ko'rib borasizlar mana. Yuklari bor. Gentra izlab yurgan obunachilar, do'stlaringiz yulashib borasizlar. Propan. Qirsa kistali propana bu. Puli nech pul aka? Nech pul so'rayapsiz oldindan? $3000 bo'lsa beraman. $3000 bo'lsa berib yuborasiz, banki bor, tayyor. A, nech pul qanchaga olingan? Qancha muddatga olingan? 5 yilga. 5 yilga olingan. Necha oy to'landi? 3 oy to'landi. 3 oy to'landi. Nech puldan to'lanadi? 4,700,000. Pastlab boradimi, bir xildami? 4,700,000 xo'p, 5 yilga olingan, 3 oy to'landi. $3000 berib yuborasiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 99lik 786 71 71 raqamlariga aloqaga chiqib yuborasizlar mana. Tayyor banki bor ekan do'stlar. Xo'p, kimga qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqib bog'lanasizlar. 4,700,000 pastlab borar ekan. Bozoringizni bersin. Jilonikka. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Lacetti Gentra qilingan 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Tozaga Gentra qilingan ekan do'stlar. Chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Mashinaning holati do'stlar mana. Xo'p. Motor 1.8 da. Yurgani qancha buni? 317 ming kilometr yurgan akalar. Chexol, Lolum, Polik. Rul holatlari, monitor. Metani bor. Orqasi qulup shekilliga. Motorni ko'rasizlar hozir. Nuldan qilib bo'ldi motori. Motorlari nuldan qilib bo'libdi, 1.8 motor. Puli nech pul? 7,5dan o'tib bera olamiz, bevoq inshaalloh. 7,5 kami bor, o'tib beriladi. O'tib beradi. Variantchi, bank, barter. Hammasi bor, varianti yo'q hali. Variantga yo'q, qolgan hammasiga kelishaveramiz. 5-10 kunga birar oyga bera olamiz. Berila oladi ham. Puli yetmay qoladi. Genchi gen. Gen bera olamizni so'rab qolsa? Bera olamiz. Beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 528 528 0201 0201 raqamlariga aloqaga chiqib yuborasizlar. 2012-yil Lacetti Gentra qilingan, tozaga qilingan ekan do'stlar, aloqaga chiqib yuborasizlar. Gazi ham bor. Assalomu alaykum. Juda charchamayapsizmi? Rahmat. Propan gazlari bilan mana Nexia 1 ishqbozlariga Andijon mashina bozoridan Tiko puliga. Puli nech pul buni puli? 2,5 kami bor. Assalomu alaykum. Tarjimayapsizmi? Rahmat o'zingizdan. Bo'lyaptimi? Mana salom do'stlar. Salom holatlarimiz. Chexol, Lolon, Lux mashina. Propan bor ekan.
Машинаны холаты мана достлар. 2600 кам бор экан. Вариант бормы ё нақдмы? Бермаганимизчи? Йо, сода бўлмади, энди олиб кирдик. Генерални бера оламизми? Бера олади. Хали сода бўлмади, энди олиб кирилди. Хўп, 2600 ками бор. Йо, 2.5 ками бор. А, 2.5 ками бор. А, телефон номерингиз? 77-лик. 77-лик. 319. 319. 83-87. 83-87 raqamlariga kechib oldi ishlar. Bozoringizni bersin. Xo'p do'stlar, Nexia kishvozlarga 2014-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2-miz mana ko'rishinglar mumkin Andijon mashina bozoridan. Biri 6 mi yo Sonsmi bu? Sons gibrid. Sons gibrid 2014-yil kraskalari qaylarda? 100% bor. 30% kraskalari bor. Motor qadovlari zo'r qilib qo'ygan. Motor qilib qo'yilgan, yurgani qancha? 198 000 yurgan. Luks mashina do'stlar. Chexol bar, xo'p, magnitofon. Salon mana ko'rib borasizlar. Yustalik ham etan, ha? Ha, yustalik. Bitta yustalik. Chaklar joyida. Puli nechi pul? 5300. 5300 kami bor. Variant bormi aka? Kelishamiz aka. Kelishamiz agar yetmagan joy bo'lsa. A, telefon nomeringiz? 90. 90lik. 542. 542. 1022. 1022 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2-miz. Sons gibridmi yo 1.6? Sons. Lux Cansoner. Motorlarni ko'rasizlar. Kraskalari qayerlarda? Tozaga bitta orqa eshik settirib qo'ydi o'zimiz. Ramkani tayin. Tozaga orqa eshik ramkani tayin sotib qo'yildi. Cansoner, Sons gibrid. Motorlar ochilmagan, 121 000 yurgan mashina. 121 000 yurgan ekan mashina. Motor hali ochilmayapti do'stlar. Tiniq turibdi faralari ham. To'tta yangi balon. Metani bor-a? Qo'yilganlarimiz, ruh holatlari. Salom do'stlar, sizning holatlari bar qo'yilgan zavodskiy magnitofon. Zavodskiy kolonkalari. Shampan rangda. Shampan. Metani mana do'stlar. Zapaskalari bor, qozonlari yaxshi. Zapaski tankirat balon kuluch bor. Puli nechi pul buni? 6000 dan tushib kerak. 6000 kami bor. Variant bormi aka? Yo'q, bankimiz bor. Bank orqali kelishamiz. A barter yo'llari-chi? Barter bor. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. A misol Matiz, Patislar chiqib qolsa ham qila olamizmi? Kelishib turib barter qila olamiz. Barter qilinaveradi. Nomiga o'tkazib oladimi mashinani? Nomiga o'tkazib oladimi? Bermaganingiz shu bozor naqdga. Bermaganim 5.5 ming berdi. 5.5 ga bermadingiz. Telefon nomeringiz bo'lsa beramiz. A 57 bo'lsa 94lik. 94lik 004 004 0860. 0860 raqamlariga do'stlar aloqaga chiqib o'g'lanishlar mumkin. Bozoringiz bersan-ki? Mustang uz YouTube'dan. Xo'p, hurmatli obunachilar, Spark ishqvozlariga necha yil buni hoji to'g'a? 2011 koreyskiy motor, pulti bor-a? Xo'p, 14 diska balon. Xo'p. Yurgani qancha? 226. 226 ming yurgan, metallari bor, pult bor, akkumulyator holatimiz, kondisioner. Abez yo'g'a? Abez yo'q. Abez yo'q. Salonga keladigan bo'lsak, chexol, lilolim, pulik, sumka bormi? Yo'q, sumka yo'q. Assalomu alaykum.
Hamma jihozlar qilib bo'lgan, metallarigacha bor. Spark eskvozlariga. Mana do'stlar. Metan 65 talidir. Puli necha pul buni? 5,5 deyapmiz, yo'l qo'y beramiz. 5,5 yo'l qo'y beriladi-da. Bugun qanchaga bermadingiz, ochiq aka? 5 kun ishdi. 5 ga bermadingiz. Qo'shilsa ketadi. Turabimi? Yangi. 4 ta yangi balon. Nomerisi telefon. 91lik. 476. 80. 47 raqamlariga aloqaga chiqib olishlar mumkin. Bozoringizni bersin. Avtomat. Bu avtomatmi? 2015 avtomat stalnoy rangda. Kraskasi bormi? Bor, ozgina. Ozgina bor. Ha, ikkita eshikda bor, pardozga sachib bo'lgan. Toshkent motori bu? Kars motor bo'ladi aka. Ha, Kareskin. Kareskin motor aka, ABS konditsioner. ABS konditsioner, akkumulyator holatimiz. Avtomatga qiziquvchilar bo'lsa, mana do'stlar, polik, mulik, salon. Stalnoy rangda. Benzinda ekan mashina. Zapaska damkirat, balon kuluch, orqa chaklari joyida turibdi. Benzinda ekan-a? Qancha yurgan? 132 000 yurgan. Puli necha pul aka? 6700 dollardan aytyapmiz. 6700 kami bor, kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Variant bank barter yo'llari-chi? Kelishib olamiz, naqd pul beramiz, aka. Naqd pulga 10-15 kundan kutib tura olamiz. Ha, biror 1000 yetmagan joyiga 10-15 kunga yo'l qo'yib beriladi. Bank orqali bir 2000-2500 puli bor chiqaradimi? 3000 dan sal oshiqroq pul bo'lishi kerak. Ha, 3000 dan oshiqroq bo'lsa. Banklar ham hozir ustoviyasi pasayib ketdi-da. Ha. Past baho beryapti. Foizi tushdimi lekin? Foizlar yo'q, o'sha. Nomeringizdagi telefon? 91lik. 91lik. 600. 600. 0042. 0042. O'qiyam sizlardanmi? Bizdan aka. Rejim o'qiy ekan-a bu. Aka nima bo'ldi? Bizlar bo'lchimi? Necha yil buni aka? 12. 2012 avtomat. Avtomat. Kraskasi bormi? Bitta orqa kirillo shofer tomon. Orqa kirillo shofer tomonda bor ekan, konditsioner bor, Kareski motor. Poliklarimiz, chekhol, bar, rul. Qancha yurgan bu? 238 000 yurgan. 238 000 km yurgan. Puli necha pul aka? 6300 dan aytyapmiz aka. 6300. Kami bor. Kami bor. Buni hammasi bank orqali kelishaveramizmi? Kelishaveramiz aka. Variantga yo'q-a? Yo'q, variantga hisob. Bugun qanchaga bermadingiz naqdga? Qo'shimcha aloqa yo'q. So'ragan bo'ldi, endi 5850 qildi. 5850 ga bermadingiz-a? Telefon nomeringiz aka bunga? Xuddi shu nomerda aka. 91lik. 91lik. 600. 600. 0042 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin akalar. Bozoringizni bersan aka. Mayli aka, rahmat. Xo'p.